Assalomu alaykum oilaviy telekanalining qadrli muxlislari, efirda yana foydali manzillar ko'rsatuvi. Azizlar, birozdan so'ng mana shu mashqlar zali qizaloqlar bilan to'ladi. Ular bu yerda avvalgi fitness mashqlarini, so'ngra raqs harakatlarini o'rganadi. Bu esa ularning sog'ligida katta ahamiyatga ega. Tanasi sog'lom, chiniqqan va chaqqon bolalarning fikrlashi ham tez va teran bo'ladi. Negaki, mashqlar davomida murabbiy bergan vazifalarni tezda ilg'ab, ularni chaqqonlik bilan bajarishga o'rganishlar lozim. Raqs va fitness mashqlarini birgalikda o'rganib borayotgan bu qizaloqlar mashg'ulotga ilk kelgan vaqtlarda buni uddalashga biroz qiynalishgan bo'lsa, endilikda bemalol mashq zaliga joylashib, ba'zan ustozlari ko'magisiz ham raqs harakatlarini bajarishadi. Har bir bola ayni go'daklik vaqtida uning suyaklari, mushaklari endigina rivojlanib borayotgan jarayonlarda bunday mashqlarni murabbiylar bilan birgalikda bajarish o'sish jarayonini to'g'ri olib borilishiga zamin hozirlaydi. Bu jarayon xuddi xotira rivojlanishiga o'xshaydi. Bolalar 6, 7, 8 yoshligida olgan bilimlari ularning xotirasida yaxshi muhrlanib qolganidek, mashqlar ham tanani to'g'ri rivojlanib kelajakda qaddaraso, sog'lom va ko'rkam insonlar bo'lib yetishishiga yordam beradi. Men shu dargohda 7 yildan beri ishlab kelaman. Qizlar gimnastika bilan shug'ullanishadi. Qizlar uchun gimnastika, men o'ylaymanki, juda ham kerak. Qaddi-qomat uchun, sog'lomlashtirish, chiniqtirish maqsadida. Va shu bilan birgalikda qizlarimiz gimnastikadan tashqari raqs bilan ham shug'ullanishadi. Milliy raqsga o'zingizga ma'lumki, juda ham sog'liq uchun, qomat uchun juda ham foydali. Biz qizlarni iloji boricha 4 yoshdan olishga harakat qilamiz. Endi boshlanishda 4 yoshli bola o'z-o'zidan bilib ketmaydi. Ularga tushuntirib, sekin-sekin oyoqlarini ochishga harakat qilamiz, yig'latmasdan, chunki ular hali kichkina bo'ladi, mushaklarini sekin-sekin ochib ishlatishga harakat qilamiz. Raqs va fitness mashqlari bu yerda hamohang tarzda olib boriladi. Qizaloqlar darslar avvalida albatta turli jismoniy mashqlarni bajarib, chiniqib, vujudini raqs harakatlariga tayyorlab, so'ng mayin, turli kuylar asosida nozik harakatlarni o'rganib boradilar. Ularning murabbiyisi darslar davomida onalardek mehribon va o'z navbatida biroz qattiqqo'l hamda talabchandir. Bu esa qizaloqlarda darsga mas'uliyat bilan yondashishni rivojlantiradi. Men iloji boricha har bitta kelgan qizimizga qaysi yoshda bo'lsidan qat'iy nazar o'zimni bolalarimdek muomala qilaman. Ularni vaqti kelsa erkalashga, vaqti kelsa qattiqqo'llik qilishga, vaqti kelsa o'pib ham olaman, yaxshi ko'rib ketsam shunaqa muomala qilishga harakat qilaman. Chunki ani ustoz deb mendan hayiqmasin deyman, yaxshi ko'rishini xohlayman. Harakatlarimizdan maqsad bu hammasi raqsga tayyorlov, tayanch harakatlari, qizdirish desa ham bo'ladi. Badan tarbiya. Chunki bolalarning egilishi, plastikasi hammasi raqsda juda ham kerak bo'ladi. Bu mashg'ulotlardan keyin musiqa bilan, milliy musiqalar bilan milliy raqs harakatlariga o'tamiz. Milliy raqsda ayniqsa plastika, gipkus juda ham kerak bo'ladi. Fitnessni musiqa bolalarning quloqini rivojlantirish uchun. Bola har bitta qadamini musiqa orqali bajaradi. Raqsda ham. O'shaning uchun quloqi musiqani eshitish kerak, har bitta hisobni eshitib ishlashga harakat qiladi. Bolalarning diqqatini e'tiborini oshiradi. Musiqani albatta yaxshi eshitishi bilish kerak, har bitta oyoq harakati musiqaga tusha bilishi kerak. Qizlarning tarbiyasida onaning rolini hech narsaga taqqoslab bo'lmaydi. Ona o'z bag'rida unayotgan namnixonlarni surati-yu siyrati go'zal bo'lib ulg'ayishini chin dildan istaydi va bunda o'zini o'ta mas'uliyatli hisoblaydi. Albatta, har bir ona o'z qiziga namunadir, ammo uning voyaga yetishida atrofida yaratilgan muhit va imkoniyatlarning ham ahamiyati katta. Demakki, unga sog'lom jismoniy va ma'naviy muhit yaratish onaning zimmasida. Darslarga qizlar onalari bilan birga qatnashar ekan, ular to dars mashg'ulotlarini tugatguniga qadar onajonlar farzandidagi yutuq va kamchiliklarni ko'rib, kuzatib borishadi. Biz 2 yildan beri shug'ullanamiz. Bu joyga kelganimizdan beri ancha o'zgarishlar katta. Bolani yurishiga, umurtqalariga juda ham foydasi katta deb o'ylayman. Bolani nima deydi? Dunyo qarashi ham o'zgaradi.
yurish-turishlariga foydasi bor deb o'ylayman. Farzandimizni sog'lomlashtirish maqsadida shotga qatnashtirishni boshlaganmiz. O'zgarishlari juda ham katta. Biz xursandmiz. Farqi katta. Yurish-turishlarida o'zgarishlar juda ham katta. Yaxshi tarafga o'zgargan. Jismoniy faol, o'ziga ishonch ortgan, o'ziga ishonchi, yurish-turishlari, o'zini tutishi yaxshi tarafga ko'pchilikning orasida seziladi. Maktabdan tashqari o'sha maktabdan kelgandan keyin shug'ullanishga olib kelamiz, yaxshi. 2 yildan beri botga kelaman. 4 xil mashq bajaramiz. Har xil musiqalarga raqsga tushamiz. Ko'p narsalarni bizga o'rgatishadi botda. Biz botda sog'lom bo'lamiz, o'rtalar orttiramiz. Menga ustozimiz juda yoqadi. Xush muomalalar, shirin so'z, har bitta harakatni bizga yaxshi o'rgatishga harakat qilamiz. Men 2 yildan beri qatnashaman bu to'garaga. Meni har kuni oyim olib keladilar. Bu yerda juda ham ko'p o'rtalarim bor. Har xil mashqlarni bajaramiz. Menga juda ham yoqadi bu yerga kelish. Mashg'ulotlarni sira ham qoldirmayman. Men qizim Shahruzani bu fitness markaziga ancha vaqtliroq, barvaqtroq 3.5 yoshida olib kelganman. Boshida Ranopam yoshroqga o'xshavatdi deganlar. Keyin shug'ullanib ko'ringlar, qani ko'ramiz deganlar. Lekin olganlar mashg'ulotlar davomida uni sekin, asta-sekinlik bilan o'zlariga o'rgatishni boshlab, sekin-sekin yengil mashg'ulotlardan boshlaganlar. Hozir mana 3.5 yildan beri ancha o'zgarish ko'rdi. Men o'zim ham mamnunman Rano opamdan. Bu yoqqa kelgandan keyin qizim ko'pgina o'rtalar orttirdi. Bizga qulaylik tarafi bog'chamizga yaqin bo'lgan uchun shunda bog'chadan olib bu yoqqa olib chiqardim. Bir kun ham qoldirishni xohlamas edi. O'zi kelishni xohlaydi. Haligacha yaxshi ko'rib, intilib keladi. Men buni trenerimizni jonkiyarliklaridan, bolajonliklaridan deb bilaman. Chunki vaqt kelsa ko'yniga qaraylar, vaqt kelsa qattiqroq turadilar. Lekin onadek munosabatda bo'ladilar. Hamma bolalarga, hamma qizlarga. Mashg'ulot tugagandan keyin bugun qanaqa, nima bo'ldi, qaysini bajara olmayapti. O'zlari aytadilar, shundoq chiqib, uyda ham mana televizorlarda raqslar bo'lsa, turib birdaniga o'ynab o'sha shu yerda mana raqs betta faqat gimnastika emasdi, raqs ham bor ketida. O'sha muzikalarga bemalol o'ynaladi, tengqurlari qatorida-da, o'sha klassikalarini qila oladi bemalol. Tanasi harakatchan. Mana shu foydasi bo'lganidan kam shamollaydi, kasal bo'lmaydi. O'zi ham xolab qiziqib keladi. Men hamma onalarga tavsiya qilaman. Ozgina vaqtingizni ajratib qizlaringizni qatnashtiringlar. Bu qiz bolalarining sog'lig'i uchun. Qiz bolalar o'z o'g'il bolalardan nimasi bilan ajralib turadi? Ular o'zini o'sha figurasi, o'zini tutishi, yurish-turishligi, nozikligi bilan ajralib turadi. O'shaning uchun ham qiz bolalarga onalar mas'uliyatli deb hisoblayman. Shu yoshligida bola o'sayotgan paytda, uni suyaklari rivojlanayotgan paytda, qotmagan paytda ozgina vaqtingizni ajratib, bola bilan ishlashingiz kerak. Raqsning qizaloqlar sog'ligidagi ahamiyati haqida gapirib o'tdik. Xo'sh, ularning ma'naviyatida nima o'zgarishlar yuz beradi? Raqs uchun maxsus musiqa yangrar ekan, uni avvalo eshitib his qila olish qobiliyati shakllanishi ma'naviy o'sishga ilk qadamdir. Demakki, kuyni anglay bildikmi, atrofdagi har qanday tovushlarni tezroq ilg'ay olamiz. Endi esa shu kuyga mos tebranish, qo'l oyoqlarni harakatga keltirish bu ongli ravishda yuzaga kelayotgan ekan, demak, qizaloqlar bemalol birdaniga ikki vazifani aqlan amalga oshira olishyapti. Kuyni his etish va harakatlanish. Shuningdek, o'zini kuyga mos tarzda boshqarish, nazorat qilish, kelajakda har qanday vaziyatlarda mos qarorlar chiqara olish qobiliyati shakllanishiga zamin bo'ladigan bu harakatlar darslardan darslarga mukammallashib, qiyinlashib boraveradi. Yeah.
Harakatlarni eslab qolish esa xotiramizga kon foyda. Va nihoyat bir musiqaga sahnalashtirilgan raqs harakatlari mukammal boshdan oxirgacha maroq bilan obrazli tarzda ijro etish. Bu esa go'zallik yaratish demakdir. Ha, hurmatli onalar, jajji qizaloqlaringiz harakatlari samarasida go'zallik yarata olishyapti. Siz kutgan natija ham xuddi shu emasmi axir? Onalar bilan o'zi hozirgi zamonaviy muloqot hammasini qilamiz, lekin albatta shutga mamzinadan bolasini olib chiqqan zahoti har bitta onaniga qarab o'sha bolasini nimasini, ruhiyatini bilib olaman. Shu kungi xarakterini, shu kungi kayfiyatini. Deb, kutib olgandan shu bolani kayfiyatini ko'tarishga. Masalan, kichkina qizaloqlar bog'chadan chiqib kelishayotganda kirgisi kelmaydi go'di, uy qanaqa qilib, injuvli qilib keladi, charchab keladi. Shularni iloji boricha ko'ynini olib, erkalab, maqtab, olib kirib, darsga jalb qilib ketishga harakat qilaman. Albatta, kelgan har bitta o'quvchimning kayfiyati, sog'lig'i haqida onalar bilan muloqot qilib gaplashib turaman. Masalan, kasal bo'lib qolsa yoki bir kayfiyati bo'lmay, nimadandir xafa bo'lsa, shu bolam kayfiyati qanaqa, sog'lig'i qanaqa deb shu haqida gaplashib nima qilib turamiz. Ba'zi birda bo'ladiki, bir xil qizlar umuman kayfiyati bo'lmaydi. Hech nima qilgisi kelmaydi. O'sha payt shu qizga umuman tegmayman. Chiqazib qo'yaman, mayli qarab tursin, o'tirib tura qo'y deyman-da. Vaholanki bir pas turib, o'sha bola yana turib o'z raqsga qo'shilib ketadi. O'tira olmaydi baribir. Kelajakda har qanday vaziyatlarda mos qarorlar chiqara olish qobiliyati shakllanishiga zamin bo'ladigan bu harakatlar darslardan darslarga mukammallashib, qiyinlashib boraveradi. Birinchi bo'lib gimnastikani oyoq mashqidan boshlaymiz. Keyin har xil mashqlarni qilgandan keyin aylanish mashqini qilamiz. Keyin yaxshilab tetik bo'lganimizdan keyin raqs boshlaymiz. Raqsda Xorazmcha raqs, Buxorocha raqs, keyin Ozarbayjoncha raqs, har xil raqslar o'rganamiz. Maktabimda shunaqa har xil konkurslar bo'lganda men ham shu yerda o'rgangan raqslarimni chiqib o'ynab beraman. Jahon va turli millatlar raqslarini o'rgatishlarini xohlardim. O'zimga Buxorocha raqsga o'ynash, keyin anor raqsga o'ynash yoqadim. Men 4 yoshdan beri bu to'garakka kelaman. Hozir mana 6 yil bo'ldi. 6 yil ichida ko'p narsalarni o'rgandim. Birinchi marta kelganimda menga eng qiyini mushuk tushish bo'ldi. Hozir buni bemalol bajara olaman. Men o'zimdan kichkina qizlarga yordam berishga harakat qilaman. Mashqlarda qarashaman. Qiynalgan paytlarda yordam beraman. Chunki menga ham ustozim juda ham ko'p mashqlarni o'rgatganlar. Men Buxorocha, Andijoncha, Surxoncha, Ozarbayjoncha, Tojikcha raqslarni o'rganganman va maktabdagi tadbirlarda ham ishtirok etganman. Menga tojikcha raqs yoqadi. Chunki u mashqlari juda ham chiroyli. Harakatlar tez, sho'x, qimnoqligi bilan yoqadi. Bizani bilsanglar agar o'zbek raqsimiz juda ham boy. Har bitta viloyat, har bitta vohani o'zini harakatlari, o'zini mimikasi, o'ziga xos yo'nalishi bor. Har bitta qo'yilgan musiqani o'sha yo'nalishiga qarab bolaga tushuntirib berishga harakat qilaman. Qo'l harakatlarini ko'rsatayotganda, masalan, Buxoro viloyati bilasizlar, sar harakatlari qattimroq yoki sho'xroq yoki xorazmcha raqs ancha o'yin qaroro, sho'xroq, o'shanga qarab kayfiyat berishga harakat qilaman. O'shani talab ham qilaman. Yoki Andijonchada. Andijonchada ko'proq oyoq qo'llar musiqani juda ham shaxtam eshitish kerak. Musiqalar juda ham shaxtam bo'lgani uchun oyoq qo'llar faol bo'lish kerak, yaxshi musiqani eshitish kerak. O'shalarni nima qilishga singdirishga harakat qilaman bolalar. Qaysidir raqslarni talab qilishadi mendan. Unga emas, bunga o'ynaylik deyishadi. Yoki umuman bizani programmada yo'q, musiqalarni xolab qolishadi. Shu musiqaga o'ynaylik deb. Hozirgi bolalar chunki juda ham rivojlangan, ularning talabi juda kuchli. Hozir ekran qarshisida o'tirib, mening qizim 4-oq, menimcha eplay olmaydi deb o'ylayotgan onajonlar, bunday xulosa qilishga shoshilmang. Qizingiz yolg'iz qolganda televizordagi kuyga mos tarzda tebranib, ilk harakatlarni bajarishga kirishayotgan daqiqalarni kuting va kuzating. Shu holatda bo'lgan har bir qizaloq ekrandagi qizlar singari maroq bilan raqsga tushishga qodir va haqlidirlar. Faqat ularga yetarlicha e'tibor va imkoniyat bo'lsa bas.
Qizingiz kelajakda raqqosa bo'lmas, ammo bu darslar uni sog'lom va go'zal bo'lib ulg'ayishi uchun zarurdir.